Bu darsimiz endokrin boshqaruviga bag'ishlangan hamda bugungi darsimizda endokrin tizim iyerarxiyasidagi ikki muhim bez, ya'ni gipotalamus va gipofiz va ular ishlab chiqaruvchi gormonlari haqida gaplashamiz. Doskamizda ushbu ikki bezni belgilab olsak va mana bu yerda qizil ranglar bilan gipotalamusni belgilab qo'yaman va gipotalamus deb yozib olaman. Gipotalamus oraliq miyada talamusning ostida joylashgan bo'ladi va ushbu gipotalamusning bevosita ostida gipofiz bezi joylashgan va ushbu bezni olov rang bilan belgilab qo'yamiz va doskamizga gipofiz deb yozib olamiz. Gipofiz bezi asos suyagining ustida turk egarchasi nomli hosilani ustida o'tiradi va ushbu gipofiz bezi ikki qismdan iborat bo'ladi, ya'ni old va orqa qismlardan iborat. Gipofizning bunday bo'linishi bejiz emas, ya'ni gipofizning old va orqa qismi gistologik bir-biridan farq qiladi, ya'ni gipofizning old qismi asosan bezlardan iborat bo'ladi va ushbu qismni adenogipofiz deb nomlashadi va adenogipofizda asosan gipofizning gormonlari ishlab chiqariladi va qon oqimiga chiqariladi. Orqa gipofiz adabiyotlarda neyrogipofiz nomi bilan keltiriladi va neyrogipofiz bu gipotalamus oyoqchalarining davomi hisoblanadi va bu yerda gipotalamusda ishlab chiqarilgan gormonlar saqlanadi va qonga chiqariladi. Hamda e'tibor bering, gipofizning old qismida gormonlar ishlab chiqariladi, gipofizning orqa qismida esa gipotalamusdagi gormonlar saqlanadi va qonga chiqariladi. Hamda gipotalamus va gipofiz o'zaro bir-biri bilan gipofizial tizim, ya'ni gipofizial portal qon tomir tizimi orqali bog'lanadi va gipotalamusda ishlab chiqarilgan gormonlar bevosita ushbu qon tomir tizimi orqali gipofizga yetib keladi va u yerdagi bezlarni stimullaydi va ushbu boshqaruv tizimi parakrin boshqaruv tizimidir. Va men yuqoridagi gipotalama gipofizar boshqaruv tizimini xuddi davlat boshqaruv tizimi misoliga o'xshataman. Ya'ni bunda gipotalamus bu qonun chiqaruvchi a'zo, ya'ni qonun chiqaruvchi organdir. Gipofiz esa ijro etuvchi organ hamda periferiyada joylashgan aʼzo va toʻqimalar hamda bezlar ular mahalliy ijro organlaridir. Xuddi shunday gipotalamus gipofizga o'zini buyrug'ini beradi. Gipofiz esa o'z navbatida periferiyada joylashgan aʼzo va toʻqimalarga hamda bezlarga signallarni yuboradi. Keling endi qisqacha gipotalamus hamda gipofiz gormonlarini ko'rib chiqsak. Gipotalamus ishlab chiqaruvchi ilk gormon bu gonadoliberin gormoni va men ushbu gormonlarning nomini xalqaro nom bilan belgilayman, chunki zamonaviy analizlarda ushbu gormonlar aynan xalqaro nom bilan belgilanmoqda va ularni bilib qo'yish zarar qilmaydi. Gonadoliberin gormoni bevosita gipofizni old qismiga ta'sir qiladi va u yerda luteinlovchi hamda follikul stimullovchi gormonlarni ishlab chiqarilishiga olib keladi. Ushbu gormonlar o'z navbatida erkaklarda urug'donlarga, ayollarda esa tuxumdonlarga ta'sir qiladi va u yerdagi jinsiy gormonlarni ishlab chiqarilishini stimullaydi. Gipotalamusning navbatdagi gormoni bu kortikoliberin gormoni. Ushbu gormon ham gipofizni old bo'lagiga ta'sir qiladi va u yerda adenokortikotrop gormonini ishlab chiqarilishiga olib keladi. Adenokortikotrop gormoni esa buyrak usti beziga ta'sir qiladi va u yerdagi kortikosteroidlarni sintezini stimullaydi. Navbatdagi gipotalamusning gormoni bu tiroliberin gormoni. Tiroliberin gormoni ham gipofizning old bo'lagiga ta'sir qiladi va u yerda tireotrop gormonini ishlab chiqarilishiga olib keladi. Tireotrop gormoni esa bevosita qalqonsimon bezga ta'sir qilib, u yerdagi T3 hamda T4 gormonlari sintezini stimullaydi. Navbatdagi gipotalamusning gormoni bu somatoliberin gormoni va chet el adabiyotlarida somatotrop gormoni growth hormon, ya'ni o'sish gormoni nomi bilan yuritilganligi sababli bu abbreviatura growth hormon releasing hormondan kelib chiqqan va ushbu somatoliberin gormoni ham bevosita gipofizni old bo'lagiga ta'sir qiladi va u yerdagi somatotrop gormonini ishlab chiqarilishi, ya'ni o'sish gormonini ishlab chiqarilishini oshiradi.
hamda gipotalamusning navbatdagi gormoni bu boshqa gormonlardan biroz farq qiladi. Ya'ni yuqoridagi 4 ta gormon ular stimullovchi gormon hisoblansa, bu gormon, ya'ni prolaktin inhibitorlovchi faktor gipofizni old bo'lagidagi prolaktinga tormozlovchi ta'sir ko'rsatadi va keling bu yerga prolaktinni belgilab qo'yamiz va sizda tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Nega prolaktinni stimullovchi gormoni yo'q deb? Prolaktin stimullovchi gormoni mavjud va bu gormon tireoliberin gormoni hisoblanadi. Ya'ni tireoliberin gormoni nafaqat tireotrop gormonni, balki prolaktin gormonining ham sintezini oshiradi. Va shu o'rinda bir qiziq ma'lumot, ya'ni yuqoridagi 4 ta gormon, ya'ni luteinlovchi gormon, follikul stimullovchi gormon, adenokortikotrop gormon hamda tireotrop gormonlari ular trop gormonlar qatoriga kiradi yoki ushbu gormonlarni bilvosita gormonlar deb nomlashadi. Chunki bu gormonlar ta'sir ko'rsatish uchun vositachi kerak, ya'ni ular periferiyada joylashgan qandaydir bezga ta'sir ko'rsatadi va shu orqali o'zini ta'sirini ko'rsatadi. O'sish gormoni hamda prolaktin gormoni esa bevosita gormonlar qatoriga kiradi va bu bevosita gormonlar to'g'ridan-to'g'ri nishon a'zolarga ta'sir qiladi, ya'ni ular ta'sir ko'rsatishi uchun qandaydir yana bir periferik bez kerak emas va shu sababli bu ikki gormon bevosita gormonlar qatoriga kiradi. Keling endi neyrogipofizga to'xtaladigan bo'lsak, yuqorida aytganimizdek, gipofizni orqa qismida, ya'ni neyrogipofizda gormonlar ishlab chiqarilmaydi. U yerda faqatgina gipotalamusda ishlab chiqarilgan gormonlar saqlanadi va bu gormonlarga ikki gormon kiradi, ya'ni antidiuretik gormon yoki bu gormonning ikkinchi nomi vazopressindir. Va ushbu gormon qon tomir devorini toraytiradi va buyrak kanalchalariga ta'sir qilib, u yerda siydik ajralishini kamaytiradi. Hamda neyrogipofizda saqlanuvchi ikkinchi gormon bu oksitotsindir. Oksitotsin ayollarda bachadonga ta'sir qiladi va uni qisqarishiga olib keladi. Hamda ushbu gormonni ta'siriga bag'ishlangan bizni alohida videolarimiz bor, uni ham ko'rib tanishib chiqishingiz mumkin. Yuqorida biz endokrin boshqaruvi hamda endokrin iyerarxiyasi, ya'ni gipotalamus va gipofiz hamda ularning gormonlarini qisqacha ko'rib chiqdik.